Bugun 14 iyul 2026-yil. Qayg'usi O'zbekiston, da'vosi Turkiston bo'lgan azizlarim, qalaysizlar? Jonlimisizlar? Hali bu yurt Turkiston bo'lar. Nomard qavmi kelganda boshga, amal berar har ne beboshga, zaqqum qatib bersalar oshga, o'ksima bolama, o'ksima. O'g'ri to'g'ri bo'lgan qay zamon, ko'zi ochdan so'ramaslar non, gar yurtingdan badarg'a vijdon, o'ksima bolama, o'ksima. Qassob qo'li bo'shamas qondan, jon so'raydi har tirik jondan. Tushgan emas ular osmondan, o'ksima bolama, o'ksima. Dilda umid so'nmasa basdir, muchilikka ko'nmasa basdir, har maqomga do'nmasa basdir, o'ksima bolama, o'ksima. Hali bu yurt Turkiston bo'lar, har go'shasi bir bo'ston bo'lar, millat ko'ksi tog' osmon bo'lar, o'ksima bolama, o'ksima. Bugunga shular. Turkiston ittifoqini qurish va uning ravnaqini ko'rish barchamizga nasib etsin. Ko'rishguncha xayr.